Не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца стук. С днем рождения, успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения, любви до головокружения. Ассаламу алейкум, хурматлиязлар, Pasiyoqtaga kelganmiz. Bu yerda Dilorom opamizni 48 yoshlar bilan tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Singillar Munisa opam, Baxtigul opam, Muhabbat opam, opajonlari Dilbar opam, onajonlari, ya'ni mehribon ayajonlari Sayyor opam nomlaridan. Qolaversa qizlari Turkiyadan Dildor opam nomlaridan. Baxtigul opam Izraildan, Muhabbat opam Navoiy viloyatida. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va qizlar. Barchangizga xayrli kech. Men hurmat va ehtiromga bo'lgan sababchisi bo'lgan Dilorom opamga taklif qilaman hammaga. Sizlar bo'lsa taqdir tayyorlaringiz bo'lsa, bo'lsa, tug'ilgan kunlaringiz bo'lsa, bo'lsa, sog' salomat bo'ling. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurdik. Bir-biridan mehribon, jonli jigarlaringiz bo'lgan singillaringiz, opalaringiz Bizlarning singlimiz, bizlarning opajonimiz, joni jigarimiz sog' salomat bo'lsinlar. Alloh o'zi o'z panohida asrasin deb sizga ajoyib bo'lgan Alloh yozuvlari tushirilgan ajoyib bo'lgan sovg'alarni olib kelganmiz. Bitta guldiray sanchaklar bilan bitta topshirib qo'yamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Mana shu har doim Alloh panohida bo'ling. Yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum arimasin. Xonadaysa, mehribon jonlaringiz nomidan Sayyora xola nomidan ham sizni tabriklayman. O'zi bugun xolani tabriklasak bo'ladi. Xolajon, keling, sizni o'tib oling. O'zi bugun sizni tabriklasak bo'ladi. Qizingizni tug'ilgan kunlari sizga muborak bo'lsin. Bugun 47 yil oldin xuddi shu bugun dunyoga keltirgan qizingiz mana 47 yoshdan qarshi oldilar. Ko'proq siz mehnat qilgansiz bu uchun albatta dunyoga keltirib, voy yetkizib, ta'lim-tarbiya bergansiz. Albatta bugun sizni ko'proq tabriklashimiz kerak. Mana shu barcha farzandlaringiz baxtiga siz sog' va salomat bo'lib yuring. Har doim mana shu farzandlar atrofida tushmang. Nabiylarning huzur halovatini ko'rib yuring. Farzandlarning atrofida bo'ling. Sog' va salomat bo'ling. Hal bu hammasi emas. Albatta Dilorom opa tug'ilgan kunda joyi bo'lgan to'rtlarimizdagi shablonni uflab o'chirmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli sizga joyi bo'lgan to'rtlarni olib kelganmiz. Hozir turgan shablonni yopib beraman. Endi hammamiz birgalikda yaxshi tilaklar qilib, albatta shablonni o'chiramiz. Xudo xohlasa kelgusi yil 48 yoshlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib sizga umid etaman. Qolgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Rahmat tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlarga joy bo'lgan bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling albatta. Mana shu barcha opa-singillaringiz siz uchun ajoyib telefonni tayyorlaganlar. Aytiladiki, biz chiroyli emasmiz. Balki chiroyli she'rlar yozolmaymiz. Lekin bizlarning singlimizga ajoyib bo'lgan she'rlaringizdan o'qib yetkazib qo'ying. Bizlarning onajonimizga yaxshi she'rlaringizdan o'qib bering deganlar. Agar barcha mehmonlar mayli desalar, ajoyib bo'lgan telefonni Dilbar opa nomlaridan albatta qabul qilib olasiz. Bugun olam to'lgay mashhurga, bugun shomga ulanadi kun, bugun hamma yaqin ko'ngilga, chunki bugun siz tug'ilgan kun. Ko'nglim berib bor mehri
mening sochim siladi. Bu dunyoda qancha baxt bo'lsa, barisini sizga qiladi. Yana nima tilasam ekan, nimadan ko'nglingiz bo'lar ekan shod. Unuting dunyoning tashvishlarini, oldinda turganda shirin bir hayot. Siz shunday yashangki, foniy dunyoda ko'nglingiz islomiy ziyoga to'lsin. Nurlarga belansin otgan tomingiz. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Albatta, bu dunyo sizlarga birgalikda. Tavallud yo'llar tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Hali bu 48 yoshda 3-ta 4-tasini ko'ring. Sog'u salomat bo'lib keling mana shu ayajoningiz baxtlarga sog'u salomat bo'ling. Sizning baxtingizga ayajoningiz, ya'ni xolajon sog'u salomat bo'lsinlar. Xolajon, mahrumat va ehtiromli mikrofonni sizga berib, mehribon qizingizga yaxshi tilaklarni sizga eshitamiz. Maylimi? Marhamat, mikrofonni bering. Barcha farzandlaringizga yaxshi tilaklar qilasiz. Gapiring. Tabriklang, tabriklang. Sizlar Kuningni tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtli bo'l. Mikrofonga qo'shingiz. Nati bo'lsa, ayajonimda ushlang mikrofonni. Baxtimga sog'lig'ing, yuzlarga sog'lik, salomat bo'l. Qizing yaxshi ishlab, loyim qizing katta bo'lib. Seni yoningga tin-tin qilmayman. Rahmat, rahmat, Gulduraz Qasimlar, albatta rahmat. Yaxshi tilaklaringiz sizga hamdardlik bo'lib kelsin. Sog'u salomat bo'ling birgalikda. Albatta, endi shunday chiroyli bayramona damlarda albatta. Marhamat, bir bor ko'rganim yaxshi tilaklar eshitamiz albatta. Assalomu alaykum. Avvalambor xush kelibsizlar. Singlimni tug'ilgan kuniga men singlimga sog'lik, salomatlik tilayman. Voy, umri uzoq bo'lsin. Baxtli, saodatli bo'lsin. Farzandini boshiga omon bo'lsin. Nima yaxshi niyatlari bo'lsa, ilohim shu niyatlarga yetib yuzlarga kirib yursin singlim. Sizlarga ham katta rahmat kelyapti. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat edin tug'ilgan kunlarni davom ettiraylik, gul bayramga aylantiraylik. Yaxshi qo'shib edin, o'yin kuyini qilib, bayram ettiraylik. Marhamat, barcha yo'llarga e'tiborlarni davriga taklif qilamiz, albatta, bayram bayramda bo'lsin, marhamat. Rahmat, rahmat, rahmat. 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 Rahmat
Mayli ağaylar, mana shu yaxshi kunga kelgan ekansizlar. Mana shu singlimizning tug'ilgan kuni bilan chin yurakdan, samimiy yurakdan tabriklaymiz. Shu qizining baxtiga sog'-salomat bo'lsin, o'ynab kulib yursin hamisha. Shu onasining baxtiga, onasining hamisha orqasida mana shu singlim bo'lib tursin. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'lsinlar kelganlaringiz uchun. Hammanga yana qaytadan aytaman, uzoq bo'lsin umrlaringiz. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, yaxshiliklaringiz uchun endi shunday chiroyli bayram odamlarni albatta tarixdan daraxtlarga muhrlab qo'yadik. Manfaatdorlar uchun e'tiroz qiladi, chiroyli ko'rinishlar yozilib, xalq istalikka qoladi, qolaversa, olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, yondagi navbat fantaziyasi, barchani fantaziyasiga taklif qilamiz. Rahmat, barchaga. شب ما غرق گل و شادی شوره، از جشن ستاره آسمون یه پاچه نوره. اون شب خونمون پر از تنین دل نوازه، تو کوچه پر از نوای دل نشین سازه. عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه، زندگیم با بودنت درست مثل بهشته. تو خونه سبد سبد گلهای سرخ و میخک، عزیزم دوست دارم تولدت مبارک، تولدت مبارک.